Amudaryo tumani oila va xotin-qizlar bo'limi tashabbusi bilan Oqila ayollar harakati tashkil topganiga 2 yil to'lganligi munosabati bilan joylarda ayol qadriyatlar davomchisi shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Tumanning Dorman ovulida ham shu kabi tadbir tashkil qilindi. Tadbirda ovul fuqarolar yig'inida tashkil qilingan Oqila ayollar harakati a'zolari, ovulda yashovchi faol xotin-qizlar hamda nuroniy onaxonlar ishtirok etdi. Ayollar jamiyatning asosiy tayanchi hisoblanadi va ularning roli har bir millatning madaniy va ma'naviy merosini saqlashda muhimdir. Ular nafaqat oila davomchilari sifatida, balki milliy qadriyatlarni asrab-avaylash va ularni kelajak avlodlarga yetkazishda hal qiluvchi rol o'ynaydilar. Jamiyatda ayollarning o'rni va ahamiyati haqida gapirganda, ularning ta'lim olishi, kasbiy faoliyatda ishtirok etishi va jamiyatning turli sohalarda yetakchilik qilishi muhim ahamiyatga ega. Bu orqali ayollar o'zlarining bilim va ko'nikmalarini rivojlantirib, jamiyatning ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotiga hissa qo'shadilar. Shuningdek, ayollarning ma'naviy va madaniy qadriyatlarini o'rganishi va bu qadriyatlarni yoshlarga o'rgatishi, ularni milliy va umuminsoniy qadriyatlar asosida tarbiyalashi jamiyatning barqaror rivojlanishi uchun nihoyatda zarurdir. Ayol qadriyatlar davomchisi shiori ostida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirda so'zga chiqqanlar shu masalada o'z fikr-mulohazalarini bayon etdilar. Mana bugun bizning Dorman ofisimizda ayol qadriyatlar davomchisi mavzusida tadbir o'tkazilayotir. Mana shu mavzuga mana shu ham qishloqlarimiz, bolajonlarimiz, ota-onalar barchasi ishtirok qilayotir. Bu mustaqil O'zbekistonimizning 33 yilligiga bag'ishlanib o'tkazilayotgan tadbir bilan mana shu O'zbekiston xalqini, Qoraqalpoq xalqini, Amudaryo tumani aholisi barchasini, qishloqdoshlarimni, hammasini, mahallam a'zolarining barchasini mana shu tadbir bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod qilaman. Hamisha ishlaringiz rivoj bo'lsin. Yurtimizning tinchligini, yerimizning obodligini mana shunday tadbirlarning ko'p-ko'p bo'lishini, farzandlarimizning yetuk inson bo'lib yangi O'zbekistonga o'zlarining hissasini qo'shishlarini tilab qolaman. Ayol qadriyatlar davomchisi deganda, chunki mana shu ayol dunyoga kelgan yangi farzandni to'g'ri tarbiyalab bilsa, bizning jamiyatimiz yuksaladi, bizning jamiyatimizda rivojlanish bo'ladi. O'zbekistonimizda, tumanimizda, mahallamizda barchasida mana shu ayollarning hissasi ko'pdir. Chunki ayol hamisha qadim-qadimdan oila boshlig'i bo'lib kelgan bo'lsa, bundan keyin ham mana shu oilada qanchalik yetukli farzandlar yetishib chiqadigan bo'lsa, mana shu ayol bizning qadriyatlarimizni davom ettirib boraveradi. Chunki qanchalik elimizda ma'naviyatli, ma'rifatli insonlar ko'payar ekan, bizning jamiyatimiz hamisha oldinga qarab yuksaladi. Bizning mana shu tadbirimizda shu eskidan kelayotgan urf-odatlarimizdan alla aytish marosimi, lachak o'rash marosimi, mana shuni biz mana shu kichkina farzandlarimizga, kelinlarimizga, mahalladoshlarimizga ham ko'rsatib berdik. Aytish joizki, jamiyatda yangi ma'naviy makon yaratishda xotin-qizlarning faolligini qo'llab-quvvatlash, farzand tarbiyasi, oila, xotin-qizlar ma'naviyatini yuksaltirishda jamoatchilikka, eng avvalo yoshlarga tarbiyaviy ta'sir ko'rsata oladigan obro'-e'tiborli va katta hayotiy tajribaga ega bo'lgan faol va tashabbuskor ayollarning sa'y-harakatlarini birlashtirish uchun zarur shart-sharoitlar yaratish maqsadida 2022 yil 8 avgust kuni Vazirlar Mahkamasining Oqila ayollar harakati faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Ushbu qaror bilan tasdiqlangan Oqila ayollar harakati to'g'risidagi namunaviy nizomga ko'ra, harakatning asosiy vazifalari jamiyatda yangi ma'naviy makon yaratish, ezgu g'oyalar, milliy qadriyatlar, urf-odatlar, muqaddas an'analarni singdirishga qaratilgan tizimli targ'ibot-tashviqot ishlarini olib borish, mahallalarda oilalarni mustahkamlash, farzand tarbiyasida ota-onaning mas'uliyatini, ibratli ota-ona bo'lishning ahamiyati, ma'rifatli jamiyatni qurishda ma'rifatli onalarning rolini keng targ'ib qilish. Shuningdek, ayollar, ayniqsa yosh qizlarda oilaga va vatanga sadoqat, fidoilik, tashabbuskorlik tuyg'ularini singdirish, odobli qiz va ma'rifatli ona qiyofasini shakllantirishga qaratilgan chora-tadbirlarni amalga oshirish, farzand, ayniqsa qizlar tarbiyasi, oila, onalar ma'naviyatini yuksaltirish, oilalarda kitobxonlik, mutolaa madaniyatini targ'ib etish, o'zaro mehr-oqibat va hamjihatlikni shakllantirish ham harakatning asosiy vazifalari sirasiga kiradi. Har bir ovul va mahalladagi harakat a'zolari ushbu vazifalar bilan birgalikda yoshlar o'rtasida oilaviy huquqiy munosabatlar, oilaviy hayot psixologiyasi, oila iqtisodi va byudjeti, reproduktiv salomatlik asoslari, ma'naviy axloqiy qadriyatlarga nisbatan hurmat ruhida bo'lish masalalarini hamda oila muqaddas tushunchasini keng targ'ib qilish,
xotin-qizlarning mamlakatda amalga oshirilayotgan islohotlarga daxldorlik hissini oshirish, ularga qabul qilinayotgan qonunchilik hujjatlarining mazmun-mohiyatini xalqchil tilda tushuntirish ishlariga ham munosib hissa qo'shib kelmoqdalar. Mustaqillik bayramimiz qutlu bo'lsin. Mana bu ayol-qizlarning mustaqillik bayrami an'ana o'tayapti. Qadimgi an'analarni tadbirda ko'rsatayapmiz. Mana men Sabirova lashak o'radim. Mana elle aytdi. Mat Muratova lana o'qituvchilar. Mana bu qatnashdi, aktiv qatnashdi ayol qizlarimiz. Mana bu bayramda bog'chaning jajji farzandlari yaxshi o'yin ko'rsatdi. Tadbirimiz tun chiroyli, ko'ngilli bo'lib o'tdi. Mana bu tadbirni tashkil etgan yil savetimiz Ravshan og'a katta rahmat aytaman. Yo'ldosh O'rozboyev jamoa xo'jaligida shunday tadbirlar hamisha tez-tez bo'lib ketadi. Mana bu prezidentimizga shuncha erkinlik berib qo'ygani uchun kattadan katta rahmat aytaman. Mana bu xalqimiz yaxshi dam oldi, quvondi ko'rib. Mana shunday bayramlar hamisha bo'laversin degan tilakdoshman. Kattalarga uzoq umr, kichiklarga katta bo'lish uchun baxt-saodat tilayman. Hamisha shunday yaxshi bayramlar o'tkazaveringlar. Tumanning Qilichboy ovulida ham shu kabi tadbir tashkil qilindi. Tadbirda hududdagi madaniyat markazi, maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilari hamda maktablar o'quvchilari ijrosida vatan, onalik va bolalik tuyg'ulari, tinchlik va osoyishta yurtda baxtiyor yashash zavqi tarannum qilingan qo'shiqlar kuylanib, raqslar ijro qilindi. Ko'rgazmalarda esa ota-bobolarimizdan, momo-buvilarimizdan meros bo'lib kelayotgan qadimiy urf-odat va an'analarimiz aks ettirilib yig'ilganlarga namoyish qilindi. Yuqoridagi nizomga asosan tuman oila va xotin-qizlar bo'limi ham mahalla darajasida harakat faoliyatini muvofiqlashtirib, mavjud muammolarni bartaraf etish va ish samaradorligini oshirish choralarini ko'rib kelmoqda. Bo'lim mas'ullari mahallalardagi vakillarga harakatni samarali tashkil etish bilan bog'liq metodik tavsiyalar berib, mahallalardagi faol va tashabbuskor ayollar uchun o'quv kurslari, davra suhbatlari va ijobiy tajribalarni ommalashtirish bo'yicha boshqa tadbirlarni tashkil etib kelmoqda. Qilichboy ovulida 15 nafar faol va tashabbuskor ayollardan tashkil topgan harakat faoliyatini ham samarali deya baholash mumkin. Harakat a'zolari mahallada xonadonbay manzilli chora-tadbirlarni ishlab chiqib, mahallada oila vakillari va xotin-qizlar o'rtasida ochiq muloqotlar, davra suhbatlari va boshqa tadbirlarni o'tkazishda faollik ko'rsatmoqda. Bundan tashqari harakatning asosiy vazifalari bo'yicha mahallalarda mavjud muammolarni bartaraf etish va ish samaradorligini oshirish bo'yicha takliflar tayyorlab, tegishli joylarga taqdim qilib kelmoqda. Shuni alohida ta'kidlash joizki, milliy qadriyatlar nafaqat milliy an'analar va urf-odatlarni saqlashda, balki yosh avlodning ma'naviy kamolotida ham katta rol o'ynaydi. Milliy qadriyatlarning o'ziga xos xususiyatlari va konseptual g'oyalari jamiyatning turli sohalarida, jumladan ijtimoiy, axloqiy va madaniy ma'naviy jarayonlarda ham o'z aksini topadi. Bu qadriyatlar shaxsiy va milliy darajada insonlarning hayoti, turmush tarzi, tili, madaniyati va ma'naviyati bilan chambarchas bog'liq bo'lib, ular komil insonni tarbiyalashda muhim omil sanaladi. Umuman olganda, milliy qadriyatlar va ayollarning jamiyatdagi roli o'zbek madaniyati va ma'naviyatining boy va rang-barang tarkibiy qismlaridan biridir. Va bu borada davomli ishlar olib borish, ularni asrab-avaylash va rivojlantirish zarur. Ayol qadriyatlar davomchisi shiori ostida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbir ham bu boradagi ishlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Milliy qadriyatlar yoshlarning ma'naviy kamolotida, shaxs sifatida shakllanishida va jamiyatdagi o'rnini topishida muhim ahamiyatga egaligi bois, ta'lim muassasalari, oila va mahalla kabi institutlar milliy qadriyatlarni yoshlar ongiga singdirishga alohida e'tibor qaratishlari kerak. Bu jarayonda urf-odatlar, an'analar va ma'naviy meros yoshlarning o'zlikni anglashi va jamiyatda faol ishtirok etishi uchun zarur asoslarni shakllantiradi. Bu kabi tadbirlar tumanning boshqa ovul va mahallalarida ham davom etadi. Mana bugun bizning mahallamizda milliy qadriyatimizni eslab, ayollarimizdan etib o'tganlarni eslab, mana ko'rpa, to'shak tigib ko'rib turchilar. Yoshlarga o'zlarimizdan ne qilib qoldiryotirmiz, uyratyotirmiz bularni, milliy qadriyatlarimizni, qadimdan kelayotgan urf-odatlarimizni yoshlarga uyratyotirmiz. To'ylarda ko'rpa, to'shak tigish,
işlerini mine ulu adamlar yaşlarına kürsetip atır. Toylarda yaxşı niyet etip yaşlarına bolsun deyip tigiledi buna neseler. Mülk bolsun deyip karılardan isletme bolsun deyip tigiledi buna neseler. Bu kürpe tüşekte tükkende karılar tilek tilek iki yaş baktlı bolsun, uzak ömür kürsün, ulu kızlı, yuvalı cuvalı bolsun, bizlerinin yaşımızda versin deyip niyet etip tigiledi kürpelerimiz, tüşeklerimiz. Mahallamızda ayol qadriyatlar davomchisi shiori ostida tadbir o'tkazilmoqda. Tadbirda mahallamizning faol ayollari faol ishtirok etishdi. Yuksak ma'naviyatli xalqimizning diltortar musiqalari, ularga mos raqslari, qadriyatlari avloddan avlodlarga yetib kelmoqda. Mana shu qadriyatlarni yosh avlodga yetkazib berishimizda mana shunday tadbirlar muhim o'rin tutadi. Bugungi tadbir mahallamizda zo'r ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqdaki, bundan yoshlarimiz ham, keksalar ham barcha mamnun va xursand. Biz mana shunday tadbirlarning o'tkazilishini, jamoatchilikda shunday tadbirlarning muntazam bo'lib turishini tarafdorimiz. Chunki yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mana shunday tadbirlar yurti tinch, osmoni musaffo yurtga yarashadi. Ayol borki, yurtga kirmasi g'am. Ayol borki, go'zaldir olam. Ayollar bor, osuda jahon, ayol o'zi eng ulug' inson.